rejaga qo'l uramiz deganda ong yozdimiz bizga. O'shani qilmading, o'sha kitobni o'qimading, bolangni shaxmatga bermading, o'shani yig'ishtirib qo'ymading deb bizni ishlarimizni orqaga tortadi. Chunki o'sha qachondir rejalashtirgan narsamizni qilib qo'yishimizni talab qilyapti. Buning uchun nima qilish kerak? Buning uchun qog'oz olingda va barcha ishlarni, qilishingiz kerak bo'lgan ishlarni yozing va o'sha ishlarni ro'parasiga